Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yasmina Brend kanalining qadrbaland, qadrli obunachilari, bugungi kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Bugun bahorning birinchi kuni, hammangizga muborak bo'lsin. Hammangizga bahoriy kayfiyat tilagan holda bugun 2026-yil 1-mart kuni ko'pchilikni talab va istaklarini bilan 4 Gul gipermarketiga keldik. Xudo xolasa yangiliklarni zo'rlarini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Ajoyib yangiliklarimiz bor sizlar uchun. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha обзор etib, narxlari va turlari bilan tanishtirib o'tishga harakat etamiz. Ko'pchiligimiz so'raydi, большемерка apkalarimiz uchun ham narsalarni chiqaringlar, oldiringlar deb. Yana Xudo xohlasa shu большемерка, do'mboq apkalarimiz uchun ajoyib yangiliklarni chiqarib beramiz. Adresimizga keladigan bo'lsak, adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, To'rtko'l davlat xizmatlar markazining pastida, Eko bozorning ichida bo'ladi. Aniq ориентир bak tarafimizdan kelsak, To'rtko'l 5 этаж больница si, 5 этаж больница dan kelganlaringizda o'ng qo'lda, bu tarafdan kelsangizlar A380 yo'lidan kelganlaringizda chap qo'lda Eko bozor. Eng aniq ориентир davlat xizmatlar markazini pastida Eko bozor. Shundan tushib kelamiz. Do'stlar, videomizni boshlashimizdan oldin har doimgidek birdan layklarni bosib, do'stlarga yuborib, xohlagancha kommentariyalar yozib qoldirsangizlar, shunday manfaatli videolarni chiqarishda davom etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xohlasa yangiliklarni zo'rlarini ko'rsatib berishga harakat etamiz. Qaranglar, bu yerda birinchi bo'lim va bu tarafimizda yana ikkinchi bo'limdan kelamiz. Eko bozorni ikkinchi bo'limidan kelib, shu yerda birinchi, ikkinchi, uchinchi do'kon bo'ladi. O'tib ketmaymiz, shu uchinchi do'kon bo'ladi. Yana bu yerda Havo Japan do'konini ko'pchilik biladi. Yana Havo Japan do'konini to'g'risidan kelsangizlar ham, yana shu do'kon bo'ladi. Hozir Xudo xohlasa yangiliklarni ko'rsatib berishga harakat etamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, Hammaga yaxshi. bahoriy kayfiyat tilagan holda, xayrli va barakali bo'lsin do'koningiz, savdolari bo'lsin, клиент i ko'p bo'lsin deb boshlaymiz videomizni. Qani, yangiliklardan boshlaylik. Shu go'naklarimizni ina 200 mingdan qo'ydik. 200 ming Havo. so'mdan. Bir gul qo'shib beramiz. 8 mart. 200 ming so'mga bir dana go'ynak oladi va bir dana jannatimon ham qo'shib beramiz. Guli tekinga qo'shib berasiz. Havo. Shunday jannatimon ham gullaridan Bir dana qo'shib. bir dana qo'shib beradilar. Shu ayollar kiyimini ag'ana. Ha, ayollarning kiyimlari. Org'ilar ham qo'shib beramiz. Apishli Qarang. gul qo'shib beramiz. Ha, bular ham 200 ming so'mdan berib berasan. Bular yupka kofta bo'ladi. Buni качество sini ko'ringlar. Yana materiali zo'r narsa mana qaranglar. Dunib turadi. Qoshlar ham tushib qolmaydi. U yaxshi qoshlardan qo'yilgan. Shular 350 ming sotganmiz yana. 350 ming so'mdan. Sotilgan, evet. 200 ming so'mga qo'ydik bir guli bilan. Bemalol Jannatimon ham. hoji onalarimizni olib bersangizlar, duo etib kiyib yuradilar. Mana bu narsani dim chiroyli ekan. To'g'risi e'tiborimni tortdi. Qaranglar. Ajoyib. Buni dunib turishini qaranglar, materiali zo'r narsa, yuvib chiqib bezatib kiyasizlar. Narxi buni ham 200 ming so'mdan berib beradilar. Shundan birsini olsangizlar, даже bir dana gul ham qo'shib beradilar. Hoji onalarimizga birdan birdan olib bersangizlar, bayramda duo qilib kiyib yuradi. Ina jannatim onam gullar. Yuqoridan bor. Shundan xullas, ina shu yerdan tutgan ko'ylakini oladi 200 ming so'mga, bir dana guli tekinga qo'shib berasiz. Shundaymi? Aniq, shunday hammasi 200 ming so'mdan bemalol tanlab kiyib ko'rib olsangizlar ham Qolgan bo'ladi. go'naklarimizni ham qo'shib beramiz. Bu tarafdagi kiyimlarimiz ham Hammasini ham qo'shib beramiz. Bular ham даже bir dana Al, bir dana qo'shib. gullar qo'shib berasiz. Bravo. Masalan, ayolingizga bir dana shunday двойка yoki ko'ylak olasizlar, bir dana jannatim onam onajonlaringiz uchun bir dana gulni olib ham Bularni qo'shib onajonlaringizni beramiz 75 mingdan qo'ydik. Shular. Bularni 75 ming. 75 ming so'mdan qo'shib beradi. Qaranglar. Ajoyib. Yuvib chiqib berasizlar mana ina bunday цепочка lar ham ichida ekan. 75 ming so'mdan ajoyib narx bo'ldi. Buni ranglari, расцветка lari bor. Bor. Размер i menimcha standart bo'ladi. Yo'q, yo'q. Размер bormi? 46 dan 52 gacha. Ha, размер i ham bor ekan buni. Bemalol kelib kiyib ko'rib xarid etsangizlar zo'r bo'ladi. Tamam. Ha, bu tarafimizda ham yangiliklarimiz bor. 150 ming so'mdan ishira gelincha. Ha, shu qatorimiz 150 ming 150 so'm. ming so'm. Даже bular ham 150 ming so'mga berib berasizmi? Tamam. Bular 200 ming, 200 mingdan, 250 mingdan. Bular Bir qo'shib ustunda beraman bular. panchosi Tamam. va ichida go'ynaki bor. Xohlasangizlar panchosini alohida, xohlasangizlar go'ynakini alohida, yo bo'lmasa ikkisini birlashtirib kiysangizlar ham narxini shunda 200 250 ming. 250 ming so'mdan. Panchosi borlar 250 ming. Yanında yana shu jannatim onam Uni ham gullaridan qo'shib beramiz. birsini qo'shib beradilar. Ajoyib aksiya bo'ldi bu. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Bergi bu ikkisidan berib berasiz. Hava, bular ham. Даже 300dan kelgan, lekin 250 beramiz guli bilan. Barakatini bersin, guli bilan 250 ming so'm berib beradilar. Ina bilan ko'ringlar, качество si ajoyib bo'ldi, lekin haqiqatdan ham bemalol kelib xarid etsangiz bo'ladi. Bu yubka kofta emas, bu ichindagi go'ynak ekan, ina. Hava go'ynak, ustida panchusi bor. Pancholari bor. Ajoyib narx bo'ldi, lekin bemalol kelib kiyib ko'rib xarid etsangizlar bo'ladi. Undan tashqari bu yon tarafimizdan 150 ming so'mdan beramiz desak, даже bular ham 150 ming so'mdan berib berajak. Qaranglar, buni ham ustunda kostyumlari bor. Ajoyib ekan, lekin haqiqatdan ham. 150 ming so'mdan beramiz. Даже ko'pchilik so'raydi, вечерний go'ynak ekkaling deb. 150 ming so'mdan. Yine вечерний lar ham 150 ming so'mdan berib beradilar. Qaranglar, вечерний ham ajoyib. Даже bular ham 150 dan berib. Yuqoridagilar ham 150 dan berib beradi. Yine. Ketsin. 150 ming so'm. Hammasi. Barakatini bersin, bu yerda tutganlaringiz 150 ming so'm. Belgilaning bu go'ynaklar 1 2 hammasi. Даже bular ham 150 ming so'm. 150 ming so'm. Uni yonidan yana ham plus gul ham Gul ham bor. бесплатный qo'shib beradilar. Ajoyib. 8 martacha. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Bu Koftalar aksiyamiz 100 ming so'm koftalar. Koftalar 100 ming so'm. Yuqorida. 100 ming so'mdan koftalar. 100 ming so'm. Bular kofta yubka adashmasam. 100 ming usti. Ha, ustini alohida 100 ming so'm, yubkasi alohida bo'ladi buning, demak. Ha, tushunarli. Amerikankan 150 ming so'm. Ya, bu amerikankani hozir sirtda boshqacha ko'rsataman, dim yoqdi meni o'zime. Keyin bu tarafda yana вечерний go'ynaklarimiz. Ko'pchilik so'radi, вечерний go'ynak ham 200 ming ko'rsatinglar. so'mdan. Bular ham 200 ming so'mdan berib beramiz. Ajoyib narx bo'ldi, lekin bular ham og'allardan bir dana jannati monand Buni ham qo'shib gullaridan beramiz. qo'shib Hammasini beradilar. qo'shib beramiz. Bayram munosabati bilan. Faqat bu aksiyamiz yaqinlab 8 martacha Martacha. davom ettiradi. Davom etadi, davom. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Доставка xizmatingiz nechik? Bormi доставка? Beramiz, hava. 12 viloyat bo'ylab доставка xizmatlari mavjud. Pastda telefon nomerlarini qoldirib o'taman. Bemalol murojaat etsangizlar bo'ladi. Undan tashqari hozir sirt tarafdan zo'r nalaringiz bor. Ro'mollar bor. Keyin 15 mingdan. Ha. ko'pchilik 35 ina mingdan. Adyol. 35 ming so'm. Bu yerga kiymamoqqa kelganlaringizda bir qadollaringizni ham sovib ketasizlar 35 ming so'm. Ha, 35 ming. Yangilik bu. Bemalol kelib kiyib ko'rib xarid etsangizlar bo'ladi kiyimlarni va shunday nalaringizni ham olib ketsangizlar bo'ladi qadollaringizga. Bu yon tarafimizga kelamiz. Ro'mollarni ajoyibini qo'yibdilar. Sharf ro'mollar. Sharf 15 mingdan. ro'mollar. Tutgan ro'mol 15 ming 15 so'm. ming so'm, hava. Qarang, buni dursin. 15 ming so'm. Bu yerda qoshi boshqachalari bor ekan. Ha, Xohlasa igna qora bor. qosh, xohlasa oq qosh, xohlasa sariq qosh, xullas Ha, bu bor. yerda tutgan ro'mollaringiz 15 ming 15 ming so'm. so'm. Qarang, sharf ro'mol ajoyib bo'ldi, lekin haqiqatdan ham Штук li gullarimiz bor. 8 martda sovg'aga zo'r narsa. Keyin штучный gullarimiz ham bor ekan. Maktab o'quvchilaridan bundan buyog'ini narxini 3 ming so'mdan 5 ming so'mgacha bor. 3 ming so'mdan 5 ming so'mgacha bir dana gulni shundiga berasiz. Keyin yana men ina shu narsani ko'rsatib o'taman dedim. 150 ming so'mdan, lekin buni качество si bor. Ben 150 ming so'mdan. Yomon zo'r narsa. Shu narsani sevdim o'zim. Bular ham даже 150 ming so'mdan berib beradilar. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Yubkalar alohida bo'ladi. Yubkalarni necha so'mdan beramiz? Bular 120 mingdan, bular 150 mingdan. Ha, bular 150, bular 120 ming Hava, so'mdan. 100 ming so'm. Bu 100 ming so'm. Faqat shu yubkasi 100 ming so'm ekan. Bu yerda jaketlar, go'ynaklar, xullas bu yerda Hava. bir ko'p. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi yaqinlar. Keyin shu gullarni штучный aytdik, 8 mart yatir уже bayram sezon, maktaba, детсад a va boshqa bir o'qituvchilaringizga yoki onalaringizga, eng yaqin insonlaringizga 55 mingdan ina bular. Aha. Bular 50 mingdan. Ha, bu ina bu qizillari 50 ming 50 so'mdan. mingdan, Guli jannati shunday monandlar. nelari, havo. Hava. Bular 55 mingdan. Bular 55 ming so'mdan. 50 ming so'm u. Yo'q, jannati manam Ha, qo'yma bu 50 ming so'm, bular Ha, 55 tushunarli. ming so'm. Ha, bular 55 ming so'mdan. Hava. Yine. Yine ularni ko'rsating. Keyin 60 bu ham mingdan. tarafdan bor. 60 ming so'mdan ina bunday gullar ham Krep bor. qog'ozda. Eh. Dim chiroyli. 60 ming so'mdan. Bular 60 ming so'mdan. Bemalol kelib eng yaqin insonlaringizni gul bilan xursand etsangizlar bo'ladi. Ayol kishiga yarashadi bir gul bersangizlar. Keyin bu ham tarafda ветровка larimiz bor ekan. Джинсовка ветровка larimiz narxi 150 ming so'mdan, Xitoy bo'ladi bular ham. Bu ham tarafda ham ina jaketni qarang, ajoyib. Eyvallah. Buni ham даже 150 ming so'mga berib beradilar. Bemalol kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Do'stlar, videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, birdan layklarni bosib, do'stlarga yuborib, xohlagancha kommentariyalar yozib qoldirsangizlar, shunday manfaatli videolarni chiqarishda davom etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat katta.